Ta'lim va tarbiyaning uzviy davomiyligini ta'minlashda maktabgacha ta'lim tashkilotining alohida o'rni bor. Buni hududlarda barpo etilayotgan bog'chalar misolida ham ko'rish mumkin. Viloyatimizning Dena tumanida foydalanishga topshirilgan yana bir yangi muassasa ham endilikda bolajonlarning yetuk shaxs bo'lib voyaga yetishlarida alohida xizmat qiladi desak adashmaymiz. Mamlakatimizda yoshlarning kelajagiga qaratilayotgan e'tibor, ta'lim tizimida istiqbolli dasturlar asosida olib borilayotgan amaliy ishlar vatan, jamiyat taraqqiyoti yo'lida mustahkam poydevor bo'lib xizmat qiladi. Dena tumanida foydalanishga topshirilgan 50-chi davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti ham har tomonlama sog'lom va barkamol bola shaxsini tarbiyalash va ularni maktabga tayyorlashda g'oyat muhim ahamiyat kasb etadi. Muassasaning ochilishi marosimida ishtirok etganlar bog'cha faoliyati, bu yerda yaratilgan sharoitlar bilan tanishib, uzoq yillar davomida xalqimizga munosib xizmat qilishiga ishonch bildirishdi. Bu bizga yangi zamonaviy maktabgacha ta'lim tashkiloti qurilishidan avvalambor ota-onalarimizdan ko'plab murojaat tushganligi sababli bugungi kunda farzandlarimizni yaxshi ta'lim tarbiya olish uchun mana shunday sharoitlarni qurib bergan yurtboshimizga avvalambor o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Prezidentimiz talaba yoshlar ish bilan ta'minlanishi haqida qarorlari bilan maktabgacha ta'lim tashkilotimizga ishga qabul qilindim. Ham amaliyotim davomida o'z tajribamni orttirib boryapman. Ushbu mahallada istiqomat qiluvchi Ali Mardon Bobo Jumayev ham hududda olib borilayotgan o'zgarish, bunyodkorlik ishlarini quvonch bilan tilga oldi. Intiqlik bilan kutgan, uzoq yillar kutgan bir yaxshi kunga yetib keldik. Biz mana shu joyda, mana shu qishloqda o'sib, ulg'ayib voyaga yetganmiz. Hech kimning tushiga kirmagan narsa bo'lyapti. Sabab mana bu joy bir tashlandiq. Bo'rjar degan bir nom bilan ataladigan bir tashlandiq joyda mana shunday bir go'zal imorat bo'layapti. Bu imoratni mana bu yerdagi odamlarning, xalqning tushiga ham kirmagan narsa bo'layapti. Mazkur zamonaviy bog'chada ta'lim tarbiya oladigan o'g'il-qizlar jamiyatga munosib inson bo'lib ulg'ayishi shubhasizdir. Abrorom Rahimov, Azimbek Rahmatullayev, Zamin Online axborot tahliliy dasturi uchun ishonch.